Salom alaykum. Men Instagramman. Menda originallik mujassam. Menda rasm video qo'yish mumkin, kommentariya, layklar bosish mumkin. Kalla ishlasin, gulam topishing mumkin. Salom, men esa Telegramman va men dunyodagi eng tezkor messengerman. Men sizni bir zumda sharmanda yoki mashhur qilishim mumkin. Hello, men esa Facebookman. Menda faqat original soat tutganlar va iPhone ishlatganlar o'tiradi. Elegant insonlar. Qani menga keling. Ne anlaklasik ben? Zirik ketiyapdan aldım ben beydiler, kriyler. Satkara gelsler, hadi kardeşim. Тату на обличчі, не моя фішка. Я просто пишка, пушка, пишка. Дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка. Тату на обличчі, не моя фішка. Я просто пишка.